25 may so'nggi qo'ng'iroq tadbiri munosabati bilan butun respublikamiz miqyosida umumta'lim maktablarida bayram shodiyonalari erta tongdan boshlandi. Musiqa va raqslarga ulanib ketgan mazkur tantana ko'ngillarga bir olam hayajon, zavq va ko'zlarga sog'inch hamda sevinch yoshlarni olib keldi. Katta hayotga qadam qo'yishni boshlagan yoshlar o'zlarini endi xuddi katta kishilardek his qilishni boshlashdi. Biroq hali haydovchilik guvohnomasini olmagan bo'lsa-da, o'zini ko'rsatish maqsadida ota-onasi yoxud akasining, xullas, o'ziga tegishli bo'lmagan transport vositasini boshqarib marosimga qadam ranjida qilganlarga nima deysiz? Yo'l harakati qoidalari bo'yicha sinovdan o'tmagan, balog'at yoshiga yetmagan, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan maktab o'quvchisining serqatnov yo'llarda avtomobil boshqarishi ularga transport vositasini ishonib topshirgan ayrim ota-onalar va katta yoshdagilarning e'tiborsizligidan bir dalolatdir. Urgan shahrida o'tkazilgan navbatdagi reyd tadbirida yo'l patrul xizmati xodimining ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlangan Malibu avtomobilini to'xtatish choralari ko'rildi. Avtomobil boshqaruvdan ko'rinishidan maktab o'quvchisi tushib keldi. Hali haydovchilik guvohnomasini olish yoshiga to'lmagan bu yigitcha Malibu'ni unga otasi ishonib topshirganligini ma'lum qildi. Bolaning otasi ham hududiy ichki ishlar bo'limiga chaqirildi. Profilaktik suhbat o'tkazilib, belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Tekshiruv davomida Damas avtomobili to'xtatildi. Ne ko'z bilan qarangki, mazkur avtomobilning boshqaruvida ham ko'rinishidan yosh yigitcha o'tiribdi. Suhbat jarayonida hali yigitcha maktabda ta'lim olishi ma'lum bo'ldi. Avtomobilning yon o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchi esa uning akasi bo'lib, boshqaruvni hali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan ukasiga topshirganligi aniqlandi. Holat belgilangan tartibda rasmiylashtirildi. Navoiy shahrida bo'lib o'tgan reyd tadbirlarida ham yuqoridagi kabi holatlar qayd etildi. 13-sonli maktabning voyaga yetmagan mana bu o'quvchisi hech qanday hujjatsiz Matiz rusumli avtomobilni so'nggi qo'ng'iroq tadbiriga boshqarib kelgan. Eng achinarlisi ushbu holatdan bolaning ota-onasi xabardor. Yo'llarda sodir bo'layotgan ayanchli yo'l transport hodisalari nahotki bu kabi ota-onalarni sergaklikka chorlamasa, nahotki farzandi yoki atrofdagi boshqa fuqarolar salomatligi muhim bo'lmasa, ushbu holat ham yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan o'rnatilgan tartibda rasmiylashtirildi. Navbatdagi holat yanada tajribli. Hech qanday avtomaktab mutaxassisi bo'lmagan mana bu yigitcha rul boshqaruvini bir qizga ishonib topshirgan. So'zlariga qaraganda u avtomobil boshqarishni o'rgatmoqchi ekan. Shovvoz o'zini oqlash ko'rinmasin, qoidabuzarlik bo'yicha qonuniy tartibda chora ko'rildi. Namangan shahrida bo'lib o'tgan tekshiruvlarga e'tibor qaratamiz. 6-maktabni tamomlayotgan hali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan o'quvchi Lacetti avtomobilda shahar ko'chalarini kezib, bayramni nishonlayotgan vaqtda yo'l patrul xizmati xodimiga duch keldi. Xodim tomonidan bayonnoma tuzilib, avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Termiz shahrida ham xuddi shunday holat aniqlandi. 9-maktab o'quvchisi akasiga tegishli Lacetti avtomobilni boshqarib yurgan vaqtda yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilib, qonuniy chora ko'rildi. Bola akasining o'zi avtomobilni unga ishonib topshirganligini aytmoqda. Akangiz biladimi haydab chiqqaningiz? Biladi. Aka ukasining yetarli malakaga, tajribaga ega emasligini bilib turib, ataylab bergan bo'lyaptimi shunda? Hayron qoladi kishi. 25 may kuni so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari vaqtida respublikamiz bo'ylab barcha maktablar atrofiga yo'l patrul xizmati xodimlari harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida xizmatga jalb etildi. Xizmat jarayonidagi tekshiruvlar davomida jami 45 ta holatda haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan maktab o'quvchilari, bolalar avtomobil boshqarib yurganliklari holatlari aniqlandi. Ushbu holatlar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasi tartibida bayonnoma rasmiylashtirilib, ularning ota-onalari, avtomobillarning egalari bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi va tegishli choralar ko'rildi. Ko'za kunda emas, kunida sinadi degan gap bor. Yo'l transport hodisalarining oldini olishga qancha urinmaylik, tegishli choralarni ko'rmaylik, afsuski ba'zi insonlarning mana shunday loqaydligi sabab ko'ngilsiz hodisalar sodir etilishi davom etmoqda. Ayrim ota-onalar, yoshi kattalarga murojaat qilmoqchimiz. Siz qat'iy intizom va tartib bilan farzandingiz yoki yoshi kichik ukalaringizga o'rnak bo'ling. Qonun va qoidalarni buzishga emas, balki ularga hurmat bilan munosabatda bo'lib, rioya qilishga chorlang. Salomatlikni asrash eng birinchi vazifa ekanligini uqtiring. Yo'llarda tartibni saqlashda o'z hissangizni qo'shsangiz, biz sizdan minnatdormiz.